Assalomu alaykum, bizni kuzatuvchi obunachilarimiz. Farg'ona shahar Chikalov MTSda uyimiz sotilyapti. Uyimiz 2 qavatlik, to'liq pishig'ish. Xo'p, hammom bo'ladi, zo'r bo'ladi, holati yaxshi. Uyimiz istiqbol. Hamda bu ikkinchi xona. Holati yaxshi, mana cho'tki nazifatlarga duvalavoy laminat poli bor. Uyimiz polni istiqbol qilingan. Mana shu sotilyapti. Yoqsa kelib olib qo'yamiz. Tashqari xotimiz bor. Oshxona, ikkinchi qavatga yo'lagimiz bor. Xo'p, chap tomonda xona bor. Sanuzel. Katta yotoqxonasi. Detskiy xona. Qizlarning xonasi. Xo'p, qadrli do'stlar, Farg'ona shahar sentr bas. Farg'ona shahar Chikalov MTSda uyimiz sotilyapti. Uyimiz 208 sotik, 2 qavatli uyimiz sotilyapti. Holati yaxshi. Robotxonadan kirib mashina qo'ygan joyimiz bor. Mana shu birinchi qavat polni pishig'ishda bo'lgan, ikkinchi qavatda penoblokda bo'lgan. Pastda pishig'ish, reger qilib sizma qo'yilgan. Ikkinchi qavat penoblok, piltasalib turib, faqat reger bo'lgan. Haytda usulda qurilgan uyimiz sotilyapti. Farg'ona shahar Chikalov MTSda bo'lyapti. Narxini 85 ming AQSh dollar deyapti. Savdo qilish imkoniyati bor. Mobodo telefonimiz baraka ko'ramiz akalar. Korobka puliga 85 mingga bitgan holatda uyda olasiz. Isbot uchun mana. Isbot uchun mana belgilanib pishig'ish bo'lgan. Ko'pchilik aytadi, aka bu penoblok deydi. Mana belgilanib romlar pishig'ishda bo'lgan. Birinchi qavat polni pishig'ish, ikkinchi qavat faqat penoblokda bo'lgan. Balkonlari bor. Uyimiz sotilyapti. Farg'ona shahar Chikalov MTS Mumtoz yo'qona hamda Malibu texnologiyada joylashgan. Mana shu xonadonda egalari 85 ming AQSh dollar deyapti. Savdolash imkoniyati bor. Yo'qsa telefon qilasiz, baraka ko'ramiz, salomat bo'lasiz.